Zamonamizning 5 ta qahramoni. Eng qo'rqinchli o'rmonlar, eng qimmat o'zbek futbolchilari haqida bilishni istaysizmi? Unda YouTube'dagi Bu qiziq kanaliga obuna bo'ling. Dunyoning qiziq yangiliklari muntazam siz bilan birga bo'ladi. Dunyo dinlarining qariyb barchasida ihson, zakot kabilar yaxshilik, ezgulik va samimiy odamiy bir xislatlar qatorida tilga olinadi. Ko'p pul topish yoki millioner, shuningdek milliarder bo'lish insonning o'z qo'lidadir. Buni bilasiz. Sayyoramizda bugungi kunda millioner va milliarderlar ko'pchilikni tashkil qilsa, kambag'al, nochor, o'zgalar yordamiga muhtoj insonlar, kechirasiz, umumiy qilib gapiryapmiz. Bular qatoriga yosh bolalar ham kiradi. Xullas, bechoralar soni boylar sonidan 5 yoki 10 emas, balki 1000 marta ko'proqdir. Ularga yordam berayotgan saxovat pesha odamlarning umri uzoq bo'lsin. Soni ko'paysin. Turfa olamning bugungi videoroligi shunday insonlar haqida, ya'ni nochor insonlarga yordam berayotgan boylar, aniqrog'i yulduzlar to'g'risida bo'ladi. Bourne trilogiyasi orqali hammaga tanilib ulgurgan Matt Damon xayriya borasida ham o'zini ko'rsatyapti. U Kanadada va Amerika Qo'shma Shtatlaridagi yordamga muhtoj bolalar uchun, shuningdek, dunyoni qo'llab-quvvatlaymiz nomli tashkilotlariga har yili 1 million dollar miqdorida beg'araz yordam ko'rsatyapti. Irlandiyalik roker David Paul Hewson 1986 yildan buyon xayriya uchun o'z millionlarini ayamay kelyapti. Shuning uchun ham Bono 2007 yil Nobel mukofotiga sazovor bo'ldi. Uning o'zi ekologiyasi yomon mamlakatlarda bolalar uchun 1986 yildan buyon katta bir jamg'armaga asos solgan va uning bu harakati hozir ham faoliyat olib bormoqda. Mel Gibsonni tanimagan odam bo'lmasa kerak. Mashhur yulduz Los Angelesda tashkil topgan yordamga muhtoj bolalarga ko'maklashuvchi fond hisoblangan Cedar Sinai jamg'armasiga, shuningdek tropik o'rmonlarni saqlashga xizmat qiluvchi El Mirador jamg'armasiga har yili muntazam 500 ming dollar pul xayriya qilib boradi. Brad Pitt va Angelina Jolie. Ushbu yulduzlarning bolajonligi va qo'li ochiqligi butun dunyoga ma'lumdir. Brad Pitt xayriya yo'lida 2007 yil Make It Right nomli xayriya jamg'arma tashkil qilib, unga 5 million dollar ajratgan bo'lsa, turmush o'rtog'i Jolie esa chegara bilmas shifokorlar tashkiloti Global Action for Children jamg'armasiga 2 million dollar bergan. Beatles guruhining faxriy a'zosi hisoblangan angliyalik yulduz yiliga kamida 1.5 million dollarni xayriya qilib turadi. U hayvonlarni saqlash va ularga ko'maklashuvchi Nyu-Yorkdagi jamg'arma bilan juda ko'p yillardan buyon hamkorlik qilib boradi. Oprah Winfrey dunyodagi xayriyachilarning eng boylaridan biri bo'lib, uning o'zi tashkil etgan Angel Network jamg'armasi shu kungacha 80 million dollar mablag' yig'gan. Bu mablag'ning 40 millioni Oprahning o'ziga tegishli ekanligini aytib o'tish maqsadga muvofiq bizningcha. Bu jamg'arma asosan Janubiy Afrikadagi yoshlarga boshlang'ich maktablar qurish va Katrin to'foni qurbonlariga yordam berish bilan shug'ullanadi. Indiana Jones va Yulduzlar jangi filmlarini hammamizga taqdim qilgan George Lucas 1991 yil George Lucas nomli xayriya fondi tashkil etdi. Mazkur fond Amerika Qo'shma Shtatlarida boshlang'ich ta'limni takomillashtirishga yo'naltirilgan bo'lib, fondni asosiy mablag' bilan milliarderning o'zi ta'minlaydi. 2012 yil Lucas film kompaniyasini 4 milliard dollarga sotish to'g'risida shartnomaga imzo chekdi va ommaga bu pullarning yarmini xayriya yo'lida ishlatishni aytib o'tdi. Bugungi kunda George Lucas eng ko'p xayriyachi yulduzlar reytingida birinchi o'rinda turadi.